Kimlardir xushnud davlatining dong'i bilan, kimlar sarxush xushniyatli tongi bilan. Odam aziz bu dunyoda ongi bilan. Xushniyat qil, dilda bo'lsin, tilda bo'lsin, tilaganing eng avvalo elda bo'lsin. O'z yeringni yomon desang, yaxshing qani? Qadriga yet, qadriga yet poyingdagi gul chamanni. Shu vatan-ku aziz qilgan sanu mani. Tuprog'in o'p, dala dashtu cho'lda bo'lsin, tilaganing eng avvalo elda bo'lsin. Begonalar bog'laringga bog'bon bo'lmas, nolish bilan mushkullaring oson bo'lmas. 100 yil tilan, ter to'kmasang to'rvang to'lmas. Olloh bersin, senda bo'lsin, menda bo'lsin, duo qilgin, eng avvalo elda bo'lsin.